Jolly Firdagi 10 kulgili holatlar. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Jolly Fir bu har doim improvizatsiyaga tayyor turish kerak deganidir. Nimagaki efir vaqtida kadrga kutilmagan insonlar paydo bo'lib qolishi mumkin va kadrni ham efirni ham buzishi mumkin. Go'xda esa boshlovchilarning o'zlari kulgili holatlarni keltirib chiqarishadi. Shuning uchun ham Jolly Firda kulgili hollar tez-tez uchrab turadi. Bugun sizlar bunga amin bo'lasizlar. Siz esa sevimli teleshouingiz qaysi ekanini kommentariyada yozib qoldiring. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Ispaniyada shunday teleshou bo'lib, unda katta yoshli insonlar o'zlariga umr yo'ldosh tanlashadilar. Bu teleshouda bir ayol efir vaqtida uxlab qoldi. Boshlovchi esa bu vaziyatda o'zini yo'qotib qo'ymadi va efirni davom ettiraverdi. Faqat studiyadagilarni qarsak chalmasligini hamda qattiq ovozlar chiqarmasliklarini iltimos qildi. Keyin esa efir tugagach, chiroqlarni o'chirishib, onaxonni sekingina uyg'otishdi. Ma'lum bo'lishicha, efirdan oldingi kuni tunda u hayajonlanaverib, uxlay olmagan va uxlatuvchi dori ichgan, dori esa kechikibroq ta'sir qilgan. Si está ahora mismo poseída. Y está en contacto con el más allá. Las luces. Fuera las luces. Fuera las luces, totalmente fuera. Sí. Braziliyaning teleshoulardan birida boshlovchi Silvia Santos o'z sheriga Helenga yubkangiz judayam uzun ekan deb aytadi. Studiyadagilar ham buni tasdiqlashadi. Bu qizga bunday kiyimlar yarashmaganini ham aytishadi. Helen esa bundan o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Jolly efir vaqtida bu yubkasini yechib yubordi. No! Yo le voto así. Yo le voto así. Gohida jurnalistlar ham o'z kumirlarini ko'rganlarda gaplarni topolmay qolishadi. Bunday hollardan biri basketbol o'yindan keyin ham sodir bo'ldi. Ko'p hollarda efirga kutilmagan yo'lovchilarning qo'shilgisi keladi. Kimdir to'g'ri kelib jurnalistga xalal bersa, yana kimdir buni jurnalistga sezdirmasdan bajaradi. Bu vaziyatda ham xuddi shunday bo'ldi. Jody, it's been kind of a crazy day out here at Jack Trice Stadium. Presidential candidates roaming around like we needed more craziness out here with all the tailgating and all the spirit there is out here firing people left and right. But it's the Cy-Hawk game, I guess anything goes. Fred Hoiberg is still the mayor of Ames, no doubt about it. Go'xida o'zingiz bilmagan holda jonli efir ishtirokchisi bo'lib qolishingiz mumkin. Go'xida esa juda kulgili vaziyatlar ham bo'lib turadi. It is by far not even close to being over yet. That's true. Sinkholes. Oh, there we saw somebody just take a header. Mana yana shunga o'xshash voqea. Ko'p vaziyatlarda jurnalistlarning o'zlari kulgili voqealarga sababchi bo'lishadi. To'g'ri, bunga ob-havo noqulayligi hamda atrofdagi insonlar ham qo'shimcha bo'lishadi. Thousands have been built here over the O'ylaymanki, bu videoni ilgari ko'rgansiz. Taksist ehtiyotsizligi tufayli suvga tushib ketadi. Baxtga qarshi uni egizak akasi ham bor. U Meksika televideniyesida ishlaydi. Bu esa judayam kulgili holat. Jurnalist efir jarayonida biohojatxona yoniga kelib qoladi va shu payt hojatxonadan mast bir kishi chiqib keladi.
U shunchalik mast ediki, hojatxonani rakvina deb o'ylab, unda qo'lini yuvmoqchi ham bo'ldi. Boshqa videolarimizni ham ko'rib chiqing va kanalimizga obuna bo'ling. Xayr. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.